Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi manzil Toshkent shahar Olmazor tumani Qoraqamish 2-4-da joylashgan orientirimiz Havas supermarketi bo'ldi. Bu kirish vhodnoy eshigimiz xonadonimiz to'r xonadan iborat. Kirganingizda to'g'rida mehmonlar uchun maxsus o'zini mehmonxonasi joylashgan. Ko'rganingizda uyimiz to'liq kapitalni remontdan chiqqan. Uy egalari tomonidan reklama huquqlari asosida keldi. Shu xonadon sotilyapti. Xo'p, xonadonimizning ikkinchi qismi. Bu ham zal qism. Xolasizlar, bu yerda bitta rodительский spalniy qo'yarsizlar bo'ladi. Uchinchi xonamiz bu detskiy xona. Bolalar uchun maxsus xona. Ko'rib o'tirganlarda bu hamma xonalarimiz kapitalni remontdan chiqqan. Umuman ishyo tayyor kirib yashaydigan holatda. 4-chi xonamiz umumiy rodительский spalni. Deraza oynalarimiz tashqari hovliga qaragan. Uy to'liq hammasi radiator asosida istilab. Bu umumiy koridor qismimiz. Uyga kirganda umumiy hojatxonasi hamda umumiy yuvinish xonasi. Oshxona qismimiz to'liq 4 metrdan iborat. Bu esa 2 6 o'lchamdagi balkon qismimiz. Uy egalari tomonidan ko'rib turganingizda mana tapchan qilingan. Pastki qismiga bemalol ortiqcha buyumlar hamda bonkalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, manzilimizni eslatib o'taman. Toshkent shahar Olmazor tumani Qoraqamish 2-4-da joylashgan umumiy 4 xonadan iborat balkon 2 6 xonalarimiz razdelni sotilyapti. Past uy egalari raqamini qoldiramiz. Bemalol bizning kanal nomidan murojaat qilib baraka qilsangiz bo'ladi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.